issiq kunlarda menimcha hammani eng sevimli taomi bu okroshka bo'lsa kerak. Hozir men uslubimda tayyorlab ko'ramiz. Bizga kerak bo'ladi go'sht, kartoshka, tuxumimizni oldindan qaynatib olib sovitib qo'yamiz. 4 dona bodring, ozgina zelin. Zelinda men faqat rayhon bilan ozgina ukropdan foydalanaman. Bolalarim uncha yoqtirmaganligi uchun zelin sevuvchilar ko'proq solsa ham bo'ladi. Hamma mahsulotlarimizni mana shunaqa mayda kubik shaklida to'g'rab olamiz. Go'shtimizni yog'li joylarini olib tashlaymiz. Hammasini to'g'rab bo'lganimizdan keyin kattaroq idishga solib 400 gram smetana, 1 litr qatig'imizni solib yaxshilab aralashtiramiz. Eng oxirida suv o'rniga go'shtimni qaynatib olgan sho'rvadan foydalanaman. U okroshkaga yana ham maza beradi. Sitadan o'tkazib, suvi keraklicha solamiz. Go'shtimni tuzli suvda qaynatganligim uchun okroshkani tuzini eng oxirida hamma narsani solib bo'lgandan keyin rostlayman, chunki kartoshka, tuxum ham tuzli suvda qaynatilgan. Go'shtim ham tuzli suvda qaynatilganligi uchun, go'shtimni sho'rvasidan foydalanganligim uchun tuzini eng oxirida kam bo'lsa solaman. Ko'pincha tuz solmasam ham o'zi tuzi normali bo'lib chiqadi. Shunaqa qilib, men okroshkam tayyor. Menimcha okroshka qilishni bilmaydigan odam o'zi bo'lmasa kerak, lekin hamma har xil uslubda qiladi. Meni uslubimda ham bir qilib ko'ringlar, juda ham mazali chiqadi. Hammaga prosmotr uchun rahmat. Oxirida like bosib, podpiska bo'lish esdan chiqmasin. Xursand bo'laman.